Yo'q! Yo'q, tegmang. Sen Yo'q! Odam emassan, iblissan. Kimsan o'zing? Qotilmisan? Yo'q, Xudoning qahriga uchrab, Yoki begunohlarni himoya qiluvchi yollanma xaloskor? O'g'limga tegmanglar. Afsonalar yolg'on ekanda, yoki ularning tagida haqiqat bormi? Yo'q, tegmanglar, o'tinaman. Senga ishonamiz. Ixlosimiz baland. Endi o'zingga ishon, kimligingni esla. Xudo o'zi qodir. Kimligingni esla. Ko'rsatgan qahramonliklaringni. Yo'q, Endi javob ber. O'tinaman. Kimsan o'zi? Men Geraklman.